Bugun dasturimizda davlatimiz rahbari topshirig'i 500 tonna elita kartoshka urug'i 1700 ta aholi tomorqasiga bepul tarqatiladi. Ezgulik chegara tanlamaydi. O'zbekiston qo'shni afg'on xalqiga navbatdagi insonparvarlik yordamini yubordi. Endi o'zbekistonlik hamshiralar Germaniyada ishlashlari mumkin. Toshkent viloyatida aniqlangan muammolarni bartaraf etishga ajratilgan mablag'lar nimalarga sarflandi? Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalar tafsilotini e'tiboringizga hudud informatsion dasturi havola etadi. Studiyada Dilnoza Saidova va hamkasbim Anvar Azimov. Assalomu alaykum. Bugungi kunda mamlakatimizda kartoshkaga bo'lgan talab qariyb 4 million tonnani tashkil etadi. Shuning 80% dan ziyodi yurtimizda yetishtirilib, qolgan qismi import hisobidan to'ldirilmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev kartoshkachilikni rivojlantirishga qaratilgan reja va takliflar taqdimoti bilan tanishdi. Dastlabki lavhamiz aynan shu haqda. Yig'ilishda davlatimiz rahbari tomonidan yuqori hosilli urug'lik kartoshka yetishtirish uchun ekin yerlari va issiqxonalar, ularni saqlash uchun omborxonalar yetarli emasligi ta'kidlandi. Hosildorlikning kamayishiga sabab bo'luvchi virus va bakteriyali kasalliklarni tekshiradigan laboratoriyalar ham yo'q. Ushbu dolzarb masalalarni hal etish, kartoshkachilik va uning urug'chiligini rivojlantirish bo'yicha takliflar muhokama qilindi. Bugungi kunda milliy genofondda 250 xil kartoshka navi mavjud bo'lib, 4 ta korxona va ilmiy tadqiqot instituti ular tomonidan 27 ta navdan milliy urug' yaratish bo'yicha ishlar boshlangan. Ulardan biri Samarqanddagi O'zbekiston-Koreya qo'shma korxonasidir. Uning imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida birinchi bosqichda Bulung'ur, Tayloq va Samarqand tumanlaridan 500 gektar, ikkinchi bosqichda Toshkent viloyatining Bo'stonliq, Jizzax viloyatining Baxmal va Zomin, Qashqadaryo viloyatining Kitob va Shahrisabz tumanlaridan 2000 gektar yer ajratish mo'ljallanmoqda. Bugungi kunda 5 xil sortimiz bor. Ko'chatdan urug'larni yetishtirib chiqayapti. Mana bu ko'rib turayotgan issiqxonamiz ham Janubiy Koreyadan keltirilgan. Avtomat, uch qavatli, ko'rpalari juda qalin. Bular qishki payt bizlar gaz ishlatmaymiz. Chunki bu kartoshkamiz ko'chatlari plus 5, plus 2 gacha muzlamaydi. O'saveradi. Svetimiz ham ixcham ekonom. In vitro laboratoriyamizni yana kengaytirish bizning maqsadimiz. Shuningdek, Toshkent Davlat Agrar Universitetining Samarqand filialida ilm ta'lim ishlab chiqarish tamoyili bo'yicha kartoshka urug'chiligi markazi tashkil etiladi. Kartoshkaning yashirin virus kasalliklari va sifat ko'rsatkichlarini aniqlash bo'yicha 4 million dollarlik laboratoriya ishga tushiriladi. Shu kabi chora-tadbirlarni amalga oshirish natijasida 2025-yilda kartoshka urug'chiligiga bo'lgan ichki talab to'liq ta'minlanishi qayd etildi. Davlatimiz rahbar tomonidan topshiriq berildiki, endi 2,5 ming gektar qo'shimcha yerlarga viruslar kasalliklardan xoli hududlarda kartoshka birinchi marta mana urug'lari ekiladi va buni oldi hozirgi dastlabki hisob-kitobimizga qarab o'zimizni mahalliy invitro laboratoriyasidan olingan kartoshka urug'lari ertaga tadbirkorlarimizga, dehqon xo'jaliklarimizga yetib borsa, uni hosildorligi 2 baravar ko'p bo'ladi va uni urug'ini tan narxi 3 baravar arzon bo'ladi. Davlatimiz rahbari bu takliflarni ma'qullab, urug'lik kartoshka yetishtirish hajmini oshirish va sifatini kafolatlash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Qishloq xo'jaligi vazirligiga 500 tonna elita kartoshka urug'larini 1700 ta aholi tomorqalarga bepul tarqatish, kartoshka yetishtiruvchilarga imtiyozli mablag'lar ajratish vazifasi qo'yildi. Umid Olimova, Asrbek Olimov, Dilshod Soatov, Hudud informatsion dasturi uchun. Aynidan yurtimizda kuzatilayotgan kunning ayrim muhim yangiliklari haqida Hudud Digest'da tanishing. Ramazon hayitini nishonlash to'g'risidagi prezident qarori e'lon qilindi. Unga ko'ra o'zbekistonliklar bayram munosabati bilan ketma-ket 4 kun dam oladi. Ya'ni 21, 22, 23, 24 aprel kunlari dam olish kunlari hisoblanadi. Ertagi poytaxt metrosi soat 04:00 dan ish boshlaydi. Shuningdek, Toshkent shahrida Ramazon hayiti namozi o'qilishi munosabati bilan 04:00 dan 07:00 ga qadar harakatlanadigan maxsus avtobus yo'nalishlari ham tashkil etiladi. Sovet davrida qatag'on qilingan 200 nafardan ortiq odamlar oqlandi. Ya'ni Oliy sudning jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasiga asosan 3 ta jinoyat ishi bo'yicha jami 208 kishi oqlangan.
Ramazon hayiti kunlari tibbiyot muassasalari uzluksiz ishlaydi. Sog'liqni saqlash vazirligi xabariga ko'ra, respublika bo'ylab 2755 ta tez tibbiy yordam brigadasi aholidan bo'ladigan chaqiriqlar asosida kun-u tun xizmat ko'rsatadi. Ramazon oyi mehr-muruvvat, xayr va saxovatga to'la oydir. Xalqimizda ushbu muborak oyda yaqinlar holidan xabar olish, ko'makka muhtoj insonlarga yordam ko'rsatish yaxshi an'anaga aylangan. Xayrli ishlarning davomi sifatida kuni kecha davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan qo'shni afg'on xalqiga navbatdagi insonparvarlik yordami yuborildi. Jarayonlardan muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva batafsil hikoya qiladi. O'zbekiston va Afg'oniston bir daryoning ikki sohilida joylashgan qardosh xalqdir. Dini bir, e'tiqodi va urf-odatlari bir-biridan unchalik farq qilmaydi. Samimiy va o'zaro ishonchga asoslanilgan do'stlik munosabatlari vaqt sinovidan o'tgan bo'lib, bugungidek shiddatli, o'ziga xos murakkabligi bilan alohida ahamiyat kasb etayotgan davrda ham yanada mustahkamlanib bormoqda. Prezidentimiz topshirig'iga asosan afg'on xalqiga 185 tonnadan ortiq zarur oziq-ovqat mahsulotlari ortilgan navbatdagi insonparvar yuklari karvoni Xayraton chegara o'tkazish punkti orqali qo'shni mamlakatning Balx viloyati Xayraton shahriga yetkazildi. Ayni muborak Ramazon oyida biz afg'on xalqiga O'zbekiston xalqi tomonidan ko'rsatilayotgan bu kabi amaliy yordamdan benihoyat mamnunmiz. Albatta, bu insonparvarlik yordamining birinchisi emas. Bugun ham yetkazilgan 185 tonnadan ortiq oziq-ovqat mahsulotlarini xalqimizga yetkazamiz va qo'shni mamlakat O'zbek xalqiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ikki davlatning rasmiylari ishtirokida hududlarning o'zaro savdo, iqtisodiy va gumanitar sohalardagi hamkorligini rivojlantirish borasida ham muzokaralar o'tkazildi. Oliy martabali hayatning bu insonparvarlik yordamini kutib olish uchun Mozori Sharifga, Xayratonga tashrif buyurishlari shundan bir dalolatki, Afg'oniston xalqi, Afg'oniston hukumati O'zbekiston rahbariyatiga alohida bir e'tibor bilan qaraydi. Vazir janoblari bilan va maslahatchi janoblari bilan bo'lib o'tgan suhbat chog'ida ular aytishdiki, O'zbekiston bugungi kunda Afg'onistonning natanho eng yaqin qo'shnisi, balki Afg'onistonga samimiy do'stlik munosabati, samimiy do'stlik ko'zi bilan nigoh tashlayotgan yagona mamlakat hisoblanadi. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Afg'onistondan hudud informatsion dasturi uchun maxsus. Avvalgi dasturlarimizda davlatimiz rahbarining tegishli qaroriga asosan Toshkent shahrida harakat tartibini yangilash maqsadida Xitoy Xalq Respublikasidan avtobus va elektrobuslar olib kelinganligi haqida xabar bergan edik. Olib kelingan mazkur jamoat transportlarining 400 tasi bugun yo'nalishlarga chiqarildi. Navbatdagi lavhamizda bu haqda batafsil so'z boradi. Bugun poytaxtimiz aholisi shahar ko'chalarida harakatlanayotgan yangi rusumli avtobuslarga guvoh bo'lishdi. Xitoy Xalq Respublikasidan olib kelingan avtobuslarning 400 zonasi harakatlanish uchun yo'nalishlarga chiqarildi. Yaxshi avtobuslar oldingilarga qaraganda 100% yaxshi. O'tirishlari ham, qaralariga ham, ikki qatlariga ham, kengina o'tiradigan joylari ham qulay. Oldingilari endi kichkina edi. O'qishdan charchab kelganim turib ketsam ham qolmasdi. 114 ta 18 metrli o'ta katta sig'imga ega avtobuslar, 117 ta gazli yuradigan katta sig'imli hamda 169 ta elektrobuslar poytaxtimizning 33 ta yo'nalishiga taqsimlangan holda chiqarildi. Xo'sh, yo'nalishlar tanlanganda asosan qanday jihatlar inobatga olindi? Yo'nalishlarni yo'lovchi oqimiga qarab, ularni metropoliten yo'nalishlari bilan bog'langanligi, shahar chekkasidan shahar markaziga qarab harakatlanishi, magistral yo'nalishlar hamda xalqiy yo'nalishlari yo'lovchi oqimidan kelib chiqib, yo'lovchilardan kelib chiqayotgan talab va takliflardan kelib chiqib tanlandi. Toshkent shahrida yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq muammolar ham yo'q emas. Shundan kelib chiqib, poytaxtimiz ko'chalarida harakatlanayotgan 18 metrli avtobuslar boshqa transport vositalariga xalaqit qilib qo'ymaydimi degan savol tug'iladi. 18 metrli avtobuslarni yo'nalishga qo'yishdan avval Toshkent shahriga olib kelingandan keyin mutaxassislar bilan birgalikda qaysi yo'nalishga avtobusni biriktirishdan oldin ushbu yo'nalishga chiqib, ya'ni tajriba tariqasida yo'nalishda avtobuslar harakatlantirib ko'rildi. Ichki ishlar yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, Toshshahar transport aksidoli jamiyati transport boshqarmasi, yana bir nechta ushbu sohaga aloqador mutaxassislar yo'nalishga bevosita joyiga chiqib o'rganishlar olib borildi. Maqsadga muvofiq deb topilganidan keyin ushbu yo'nalishga o'ta katta sig'imli avtobuslar qo'yildi. Amalga oshirilayotgan ishlar samara berib, fuqarolarimizning jamoat transportlaridan foydalanish soni oshishiga umid qilamiz. Zero bu harakatni tartibga solishi, sun'iy tirbandliklarni oldini olishga imkon beradi.
Kecha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasiga Koreya Respublikasi iqtisodiy, gumanitar va ijtimoiy fanlari tadqiqot kengashi hamda Koreya taraqqiyot institutining davlat siyosati va boshqaruv maktabi delegatsiyasi tashrif buyurdi. Tomonlar davlat boshqaruvi tizimini isloh qilish, tashqi siyosat davlat xizmatchilari salohiyatini oshirish yuzasidan fikr almashdilar. Shuningdek, tashrif doirasida davlat siyosati va boshqaruv sohasida kadrlar tayyorlash bo'yicha o'zaro hamkorlik memorandumi imzolandi. Muxbirimiz reportaji shu haqida. Koreya taraqqiyot institutining davlat siyosati va boshqaruvi maktabi nafaqat Osiyoning balki dunyoning yetakchi aqliy hujum markazlaridan biri hisoblanadi. Iqtisodiy, gumanitar va ijtimoiy fanlar tadqiqot kengashi esa mamlakat bosh vaziri huzurida tashkil topgan bo'lib, davlatning iqtisodiy, gumanitar va ijtimoiy sohalarda rivojlanishga oid takliflarni ishlab chiqish bilan shug'ullanadi. Mazkur tashkilotlar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish orqali Koreyaning eng ilg'or tajribalarini mamlakatimizga joriy etish maqsad qilingan. We are in some ways similar to Tashkilotimiz haqida aytadigan bo'lsam, faoliyatimiz O'zbekiston prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasi bilan deyarli bir xil yo'nalishda. Biz hamkorlik uchun yangi yo'nalishlarni topdik. Birgalikda turli qo'shma o'quv dasturlarini amalga oshirish niyatidamiz. Bugungi memorandum ham tashkilotlarimiz o'rtasidagi munosabatlarni yangi bosqichini boshlab berishda tamal toshi bo'ladi. Tashrif doirasida tomonlar o'rtasida o'zaro hamkorlikni yo'lga qo'yish va davlat xizmatchilarining salohiyatini oshirish masalalariga bag'ishlangan uchrashuv o'tkazildi va o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi. Mazkur hamkorlik memorandumi 5 ta yo'nalishda, jumladan, hamkorlik loyihalarini amalga oshirish, davlat va xususiy sektorni rivojlantirish salohiyati bo'yicha o'zaro tajriba almashish, xususiy sektorni rivojlantirish va tarmoq sohasida yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha kadrlar almashuvi, qo'shma dasturlar almashuvi masalasida o'z maqsad va vazifalarini belgilab olgan. Kelgusida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasining boshqaruv xodimlari, professor-o'qituvchilari va ilmiy xodimlari hamkorlik doirasida Koreya Respublikasida ilmiy tadqiqotlar olib borish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Yurtimizda aholi bandligini ta'minlash borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi tomonidan respublikamizning barcha hududlaridagi texnikumlarda xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash maqsadida 6 oylik bepul nemis tili kurslari tashkil etilyapti. E'tiborlisi, mazkur o'quv dasturini muvaffaqiyatli tamomlagan va xorijda ishlash istagida bo'lgan hamshiralar kelgusida Germaniyada o'z sohalarida faoliyat yuritishlari uchun bepul yo'llanma ega bo'lishadi. Bugungi kunda Germaniya Federativ Respublikasida 1,5 million nafar yosh mutaxassislarga ehtiyoj bor. Aynan O'zbekiston va Germaniya o'rtasida imzolangan shartnomaga muvofiq O'zbekistonlik yoshlarga bepul ravishda nemis tili kurslari tashkil etilib va ularni ixtiyoriy ravishda Germaniyaga ishga jo'natish rejalashtirilgan. Hozirda esa Yoshlar ishlari agentligi tomonidan aynan shu kabi yoshlarga nemis tili kurslari tashkil etib kelinmoqda. Ushbu o'quv kursi targ'ibotida Toshkent shahridagi tibbiyot muassasalaridan 4,5 ming nafar hamshiralar ishtirok etib, kursga qiziqish bildirdi. 100 nafari saralab olindi. Bo'lib o'tgan tadbirda hamshiralarga til o'rganish jarayonlari qanday tashkil etilishi, ularning ish vaqtidan kelib chiqib dars soatlari belgilanishi haqida ma'lumot berildi. Yosh mutaxassislar nemis tilidan B2 darajasini olgandan so'ng Germaniya bilan 3 yilga shartnoma tuzib ishlash uchun ketishi mumkinligi e'lon qilindi. Bu loyihada birinchi o'rinda ular til o'rganish kerak, ikkinchi o'rinda o'sha imtihonlarga ega bo'lish kerak. Bu bosqichma-bosqich va mana shuni xorijiy tajriba xorijiga borib, ya'ni Germaniyaga borib ularni bevosita xavfsizligi, mumay daromad egallashi albatta davlat tomonidan bevosita kafolatlanadi. Shuningdek, dars mashg'ulotlari aprel-may oylari davomida Toshkent shahrining 5 ta, Yunusobod, Olmazor, Sergeli, Mirzo Ulug'bek tumanlaridagi yoshlar markazlari va xorijiy tillarga ixtisoslashtirilgan o'quv markazlarida tashkil etilishi belgilandi. Tadbir so'ngida esa ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Davlatimiz rahbarining tegishli qarori bilan Toshkent viloyatida aholi turmush darajasini yanada yaxshilash hamda ularga qulay shart-sharoitlar yaratish bo'yicha aniqlangan muammolarni bartaraf etishga 1 trillion so'mdan ortiq mablag' yo'naltirilgan edi. Kuni kecha Toshkent viloyati hokimligi tomonidan tashkillashtirilgan press-tur davomida mazkur mablag'lar nimalarga sarflangani, muammolar esa qay darajada bartaraf etilgani haqida ommaviy axborot vositalari vakillariga ma'lumotlar berildi. Jarayonlarda bevosita ishtirok etgan muxbirimiz mavzuni Yangiyo'l tumani misolida davom ettiradi.
tuman hokimligiga kelishimiz bilan 4 sektor rahbarlari ishtirokidagi matbuot anjumani boshlandi. 2000 ta ovoz yig'ib yutolmaganlarga ham prezidentimiz hozir qarorga qo'l qo'ydi. 2000 ta. Buning soni bor. Masalan, 1000 tasi nima qilmaydi? O'shanga mablag' ajratinglar deb ma'lum qiymatdagi mablag'ni berdi. Yangiyo'l tumanining o'ziga davlat byudjetidan 50 milliarddan oshiq pul mablag'lari ajratilgan. Bular qanday sarflandi va qilingan ishlarning sifati qay darajada? Buni birgalikda ko'ramiz. Manzilimiz tumanning Navbahor mahallasi bo'ldi. Fuqarolar shu paytga qadar mahalla fuqarolar yig'ini binosi bo'lmaganligi uchun aziyat chekishgan. Tumanda bunga o'xshash 15 ta mahalla bor edi va ularning qurilish ta'mirlash ishlari uchun byudjetdan 7 milliard so'm pul mablag'lari yo'naltirilgan. Namuna hamda Navbahor mahalla fuqarolar yig'inlarini ma'muriy binolarni foydalanishga topshirdik. Ana shu aprel oyini yakuniga qadar qolgan 13 ta mahallamizda ham mahalla binolari foydalanishga topshirilardi. Ichimlik suvi ta'minoti va oqova suvi bo'yicha tumanning 30 ta mahallasida jami 38.9 milliard so'mlik loyiha amalga oshirilishi rejalashtirilgan va bugungi kuniga kelib 30 ta obyektda 100% loyiha bo'yicha ishlar boshlab yuborilgan. Necha metr maydonda kanalizatsiya quvurlari o'rnatilyapti, o'tkazilyapti? Bu obyektimizda 2 km tarmoq tortilyapti. Qancha pul mablag'i sarflanyapti? Byudjeti 1 milliard 700 Mən şu 2 kilometre. 2 kilometre gə. Tuman yo'llari shu darajada sifatsiz ahvolga kelib qolganki, avtomashinada 30-40 tezlikdan ortiq harakatlana olmaysiz. Tuman hokimligi mas'ulining aytishiga qaraganda, ichki yo'llarni ta'mirlash uchun 12 ta mahallada 100% ishlar bajarilgan va buning uchun byudjetdan 8.8 milliard so'm sarflangan. Press-tur davomida bu kabi yo'llarning bor yo'g'i bittasiga tush keldik. Azgina narroq mana chatoq bo'lib turibdi-da. Qo'rchon qoraydi. Hozir tekis bo'ldi. 12 kilometr 700 jami tuman bo'yicha ichki ko'chalar ta'mirga berilgan. Shundan Farova mahallasiniki 600 metr qismi ta'mirlangan. Tumandagi qolgan qismlari hammasi umumiy 100% da ta'mirlab bo'lingan. Nimaga faqat 600 metr? Chunki mahalla-mahalla bo'yicha berilganda loyiha. Ya'ni yo'l tumaniga ajratilgan 50 milliarddan ortiq pullar evaziga 49 ta mahallaning yillar davomida hal bo'lmay kelayotgan muammolari bartaraf etildi. Nozimjon Teshayev, Abdujalil Abdusamatov, Sevinch Akmalova, Hudud informatsion dasturi uchun. Kuni kecha Toshkent davlat transport universitetida xalqaro ilmiy texnikaviy anjuman bo'lib o'tdi. Unda 60dan ortiq xalqaro universitetlar, ilmiy tadqiqot institutlari olimlari ishtirok etishdi. E'tiborli jihati temir yo'l harakatlanuvchi tarkibi, muammolar, istiqbollar, yechimlar mavzuida o'tkazilgan mazkur tadbirga 300 ga yaqin ilmiy maqolalar kelib tushdi. Hozirgi reportajimiz shu haqda. Bugungi kunda mamlakatimizda temir yo'l sohasini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilib, tarmoqda yuksak marralarga erishilmoqda. Sohada zamonaviy harakatlanuvchi tarkibni aniqlash, ta'mirlash va takomillashtirishdagi muammolarni tahlil qilish va yechimini izlash temir yo'l sohasini rivojlantirishning istiqbolli yo'nalishlarini aniqlash maqsadida o'tkazilayotgan 2-chi xalqaro ilmiy texnikaviy anjumanda Transport vazirligi mutasaddilari, xorijdagi nufuzli oliy ta'lim muassasalari, ilmiy tadqiqot institutlari va ishlab chiqarish korxonalaridan 140 ga yaqin olimlar va yetuk soha mutaxassislar ishtirok etmoqda. Konferensiya очень серьёзное мероприятие. Bugungi xalqaro ilmiy konferensiyaning ahamiyati juda yuqori. Ushbu konferensiya O'zbekistonning va dunyoning 100dan ortiq professorlari, ilmiy izlanuvchilarini bir joyga jamladi. Bu esa olimlarning sohadagi yutuqlar, kamchiliklar, takliflarini o'rtoqlasha oladigan ajoyib platforma vazifasini ham bajaradi. Anjuman yakuni bo'yicha mamlakatimiz temir yo'llarini yanada rivojlantirish, harakat xavfsizligini oshirish, harakatlanuvchi tarkib parkidan samarali foydalanish hamda sohani istiqbolini belgilashga qaratilgan aniq takliflar va kelishuvlarga erishish rejalashtirilgan. Mazkur tadbir bugungi kunda yangilanish va islohotlar yo'lidan dadil borayotgan O'zbekiston bilan transport sohasidagi mutaxassislar va tashkilotlar o'rtasida o'zaro amaliy hamkorlik o'rnatish, temir yo'l transporti tizimini takomillashtirishda ilg'or tajribalarni joriy etish hamda mamlakatimiz iqtisodiy tarmoqlari va logistika tizimini qo'llab-quvvatlash orqali kelajakda mamlakatimizga xorijiy investitsiya oqimini oshishga foydavor bo'lib xizmat qiladi. Davlatimiz rahbari tomonidan inson kapitalini rivojlantirish, uzluksiz ta'lim tizimining har bir bosqichida sifat ko'rsatkichini yanada yaxshilashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida 2026 yilgacha nodavlat oliy ta'lim tashkilotlari sonini 50 taga yetkazish belgilangan. Mazkur vazifalar ijrosi o'laroq Namangan viloyatida bugun 6 yo'nalishda qariyb
6000 ta talabani qamrab oluvchi yangi universitet ish boshladi. Hozirgi lavhamiz aynan shu haqda. Namangan xalqaro universiteti talabalarga noyob va xilma-xil ta'lim tajribasini taqdim etish orqali sifatni ko'rsata oladigan muassasa sifatida Namangan viloyati 3 tumanda faoliyatini boshladi. 6000 o'quvchi qabul qila oladigan mazkur manzilda 200 dan ziyod ilmiy darajaga ega professor va o'z kasbining ustalari dars berishadi. Oliygohda talabalar butun dunyo bo'ylab mutaxassislardan o'rganish va turli madaniyatlar bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Namangan xalqaro universiteti mana ish faoliyatini boshladi aprel oyidan. Ders o'quv mashg'ulotlarini boshladik. Chet el xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan tajriba almashish imkoniyatlari ko'proq bo'ladi. Yoshlarimiz uchun bugungi kun zamon talablari asosida malakali kadr bo'lish uchun katta imkoniyat eshiklarini ochadi. Oliygohning to'lov kontrakt miqdori kamligi va sharoitlarda qulaylik bor ekanini e'tirof etish kerak. Hozirda 8 ta kasbiy yo'nalish bo'yicha mutaxassislar chiqarayotgan manzil raqobatbardosh kadrlarni yetishtirib berishi bilan ahamiyatlidir. Jinoyatga jazo muqarrar. Jazo badalini esa mahkumlar yillar bilan to'lashiga to'g'ri keladi. Aybiga to'lib pushaymon bo'lganlarga esa insonparvarlik tamoyili asosida yengilliklar beriladi. Jizzax viloyatida o'tkazilgan sayyor sud majlisida ham tuzalish yo'liga o'tgan, qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lgan 28 nafar mahkumning ishi ko'rib chiqildi va ular sud ajrimiga ko'ra tayinlangan jazodan muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilindi. Hozir shu haqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Sharof Rashidov tuman sudida tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida nazoratda turgan 28 nafar mahkumni muddatidan oldin jazodan ozod qilish bo'yicha kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi. 5 yil ozodlikdan mahrum qilindim. Mana 2023 yil ozodlikka chiqdim mana hurmatli prezidentning so'na kechirdi. Endi boshqa jinoyatga qo'l urmaymiz. Shu ilmga, yurtimga, ota-onamga sog'lom farzand bo'lishga va'da beraman. Sayyor sud majlisi davomida jazodan shartli ozod etilganlar agarda qayta jinoyat sodir etishsa jazo kuchaytirilishi haqida ogohlantirildi. Ozod etilgan fuqarolar shu muddat davomida qayta jinoyat yoki huquqbuzarliklar sodir etiladigan bo'lsa Jinoyat kodeksining 62-moddasiga asosan shartli ravishda ozod etilgan muddati qo'shib hisoblanishi to'g'risida sud tomonidan tushuntirildi. Insonparvarlik tamoyili asosida ozodlikka chiqib, erkin hayotda yashash imkoniyatiga ega bo'lgan yurtdoshlarimiz bugun xursand. Muhimi ular endi to'g'ri yo'ldan adashishmasa bo'lgani. Madina Ahmedova, Hamid Sharapov, Hudud informatsion dasturi uchun. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing. Uchrashuv davomida Mirobod tumanida istiqomat qiluvchi 11 nafar yoshlarning muammolari Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vaziri tomonidan tinglandi. Muammolar ichida joyida hal etilganlari ham bo'ldi. Yechimi bir muddat vaqt talab qiladiganlari esa vazir tomonidan mas'ullarga yuklatildi. Vazir yoshlarga alohida suhbatlashish imkonini berdi. Aynan shu sababli ham universitet binosidan alohida xona ajratildi. Xonaga vazir va yoshlardan tashqari hech kim kiritilmadi. Muammolari hal etilganlar esa o'z quvonchlarini yashirishgani yo'q. Просила, чтобы Men o'g'lim uchun qo'shimcha mashg'ulot o'tib berishlarini so'ragandim. Bu murojaatimni javobsiz qoldirishgani yo'q, ya'ni meni eshitishdi. Ushbu vaziyatdan juda xursandman, sababi o'g'lim endi qo'shimcha logoped mashg'ulotlari bilan muntazam shug'ullanib boradi. Logopedim, defektologim. Yana shuni ta'kidlash kerakki, o'tkazilgan tadbir yoshlarga imkoniyat eshiklarini yanada kengroq ochib berdi. Uchrashuv so'ngida esa tadbir qatnashchilariga esdalik sovg'alari topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasi va Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi hamkorligida davlat boshqaruvi tizimida ma'muriy islohotlar, O'zbekiston va ilg'or xorijiy davlatlar tajribasi mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Onlayn va offlayn tarzda uyushtirilgan davra suhbatida ilg'or jahon tajribasidan tashqari yurtimizda ma'muriy islohotlarning amalga oshirilishida qonunchilik asoslari va davlat xizmatini isloh qilishning ustuvor yo'nalishlari, islohotning dastlabki bosqichida ochiqlik va natijadorlik bosh mezon ekani, ixcham va professional davlat boshqaruvida ijro organlarining optimallashtirish jarayonlari muhokama qilindi. 30-gan tahlil shuni ko'rsatyaptiki, juda yuqori, ya'ni bitta rahbarga ikkita xodim to'g'ri kelish holatlari mavjud edi. Shu bilan birgalikda har bitta mana shu vazirlik va idoralarning rahbarlarini tegishli soha bo'yicha javob berish yuzasidan maqsadli indikatorlar ishlab chiqildi.
Singapurda davlat xizmatchilari va raqamlashtirish sohasida kadrlarni tayyorlash jarayoni tizimli ravishda tashkil qilingan. Qolaversa O'zbekiston davlat boshqaruv akademiyasi negizida Singapurning yetakchi ekspertlarini jalb qilgan holda davlat xizmatlarini intensiv qayta tayyorlash dasturi ishga tushirilmoqda. Mazkur tadbirda ma'ruza qilganlar ko'p bo'ldi. Ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga mutaxassislar tomonidan javoblar berildi. Vaz 2106 rusumli avtomashina egasi bir muddat avval ham yo'l patrul inspektorining qonuniy to'xtash ishorasiga bo'ysunmaganligi uchun ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Buni qarangki, ushbu huquq buzarlikni u yana qayta sodir qildi. Shu bilan birgalikda avtomashinasini ko'z-ko'z qilib yo'l harakati qoidalariga zid bo'lgan turli ovozlarni montaj qilib keng jamoatchilik vakillarini o'ziga jalb qilishga harakat qilgan. Haydovchiga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining naq 25 baravari, ya'ni 7,5 million so'm jarima tayinlandi. Xuddi shunday Nexia 2 rusumli transport vositasini boshqargan haydovchi ham peshona teri bilan topgan pulini o'z aqlsizligi sabab jarima uchun to'laydigan bo'ldi. Gap shundaki, mazkur avtomashina haydovchisi ham bir muddat ilgari oqimga qarama-qarshi harakatlanganligi uchun jarimaga tortilgan bo'lib, bundan xulosa chiqarmagan ko'rinadi. U takroran ushbu qoida buzarlikka yo'l qo'ydi va unga nisbatan 7,5 million so'm miqdorida jarima tayinlandi. Bunday xatti-harakati bilan haydovchi faqat o'zigagina ziyon keltiradi, chunki har qanday qoida buzarlik uchun jazo muqarrar. Bu hozirgacha olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarlarimiz edi. Odatdagidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida. Shunday ekan, Mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kun davomida faqatgina yaxshi yangiliklar hamrohingiz bo'lsin. Qo'shquncha. Omon bo'ling.